Gapir. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning a'zolari va bizni obunachilarimiz, hammaga har kunimiz xayrli bo'lsin. Hurmatli obunachilar, biz ham el qatori bitta qo'y so'yib, sizlarga shu tirik vesi necha kilo, necha kilodan necha kilo go'sht beradi, qanchasi narsaga chiqib ketadi, qanchasi go'shtga chiqib ketadi, hammasini attido bir video qilmoqchi bo'ldik. Inshaalloh manfaatli bo'lsa, bizni kanalimizda qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Biz hozir qo'yni tirik vesini sizlarga ko'rsatib beramiz, necha kiloligini, keyin shu so'yib necha kilo go'sht bo'ldi, qolgan hamma ma'lumotlarni inshaalloh video davomida berib o'tamiz. Bo'lmasa biz boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta ham surami? O'nlarmikin? Bu ushlab turibman men buni hozir. Qo'yvarchi. 50 kilo ekan. 51 kiloga o'xshayapti. Hozir. Tirik vesga, ha. Qani? O'nlar zo'r. Mana, 50 kilo, hurmatli obunachilar, mana 50 kiloyu 700-600 gramm atrofida o'ynayapti. Bo'ldi. Olamiz. Bo'ldi, endi qo'yib Ha. Obunachilar, biz пока videoni o'chirib turamiz. Inshaalloh sekin-sekin video davomida hammasini ko'rsatib boramiz. Qo'zi qo'yali mana. Akalar, mana biz inshaalloh qo'yni so'yib, ichlarini olib, o'sha asosan hamma qiziqadigan, necha kilo go'sht qildi ekan deb hamma kutib turadigan joyiga yetib keldik. Mana semizligi qo'ydi. Mana qo'yni holati yaxshi. 4 oy oldin o'zimiz sotganmiz bu qo'yni akalar. Tog'amizga. Mana qovurg'alari yog' botib ketgan, mana qaranglar. Ha. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana bundaqa baqish har kimda ishi emas ammo. Qo'ydi, lekin zo'r vaqtlar Abbos opaga qo'ydi. Ha, har kimda ishi emas, ammo haqiqiy go'sht bilinmay ketdi. Bu bundaqa alay qilinmaydi mana. Ko'ryapsizlarmi? Mana akalar. Xohlagan magazinga ilib qo'ysa bo'laveradi. Shu magazinda o'ziga odamga chaqiradigan darajada bel taroshlari ham daf ketibdi. Buni akalar bo'lmasa hozir biz tarozga qo'yib inshaalloh necha kilo, hop, tirik vesi 50 kilo edi. Hozir endi go'shti necha kilo bo'ldi? Hamma qiziqadigan joyini, asosiy joyini ko'rsatib Mana beramiz. ichki yog'larini ham ko'ringlar mana. Toza anchagina chiqdi mana. Uni jigarmi, o'shanisi ham zo'r chiqdi. Jigari ham nol mana hamma yeri zo'r. Mana akalar. Haliginda qiladigan joyi yo'q. Bunaqa jigar hali qilma. Toza narsalarni yeganligi uchun jigar ham top toza. Tog'a, bo'lsa siz bizni yaxshilab olib turing, biz buni sekin obunachilarimizga tortib ko'rsatib beraylik. Qani? to'xta. Jicha uzoqroqda olaverasiz, tog'a. Uzoqroqda. Ha, yaxshi ko'rinsin. Ko'rinyaptimi hozir? Hozir qo'yaylik buni. Obunachilar, mana 24 kilo 500 gramm mana lahm go'sht. Go'shtni o'zi. Go'shtni o'zi. Tortgan yo'qsan. Ha, endi yog'larini tortganimizda endi ular qiziq emas baribir. Obunachilarga samigilarni o'sha go'shti. Mana mabodo kimdirda tirik vesi 50 kilolik qo'y bo'lsa, mana bu ham qisir sovlig'ida akalar. Ichki yog'laridan tashqari ichki yog'i ham bor 3-4 kilo. Ichki yog'i ham bor. Ha, ichki yog'larini ham agar qo'yib ko'rsatsak bir 30 kiloga borib qolar shekilli. Bo'lmasa uni ham bitta tortib ko'rsatib yuboramiz hozir obunachilar. Tog'a, bir minut ushlab turing. Siz ushlab turing mana shunday buni osib. Yo'q, men tag'arasi bilan qo'yib ko'rar, endi bitta narsani qilib. Bo'ldi. Osmonlarni joyiga. Buni shunday joyiga qo'yamiz, bo'lmasam keyin uni ham tortib turib, o'p kilani ko'rsatamiz. Obunachilarga ko'rsatarsan. Shunday, O'daraman, tamom. ha, shunday og'dar. 3 kilo ekan. 3 kilo. 3 kilo. 3 kilo bo'lsa, obunachilar mana 50 kilo tirik vazndagi qo'ydan 24 kilo 500 gramm lahm go'sht, 3 kilo shu ichki yog'i, jigar pigarlari 3 kilo. Mana o'sha hisoblanganda 27 kilo odam yeyish uchun go'sht bo'ldi obunachilarimiz. Kimgadir manfaatli bo'lsa, video yoqqan bo'lsa, albatta bizni obuna bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Sog' va salomat bo'linglar obunachilar.